51 yaşar Sadir Japarov 2 marta Qirg'iziston parlamenti deputatligiga saylangan 6-oktyabrgacha qamoqxonada jazo muddatini o'tayotgan edi. Saylov natijalaridan noroziliklar bois boshlanib ketgan tartibsizliklar payti u ozod etildi. So'ng parlament a'zolari Sadir Japarovni bosh vazir etib saylagani haqida xabarlar tarqaldi. Sauronboy Jeenbekov iste'fosidan keyin prezident vakolatlari parlament spikeriga o'tishi konstitutsiyada belgilab qo'yilgan. Biroq Kanat Isayev muvaqqat prezident bo'lishdan bosh tortdi. Qirg'iziston prezidentining vakolatlari bosh vazir Sadir Japarovga o'tadi. Bunaqasi hali tarixda bo'lmagan. Prezidentning bosh vazir va parlamentning qudrati bir kishining qo'liga o'tmagan, deb aytdi deputat Umurbek Tekibayev. Qirg'iziston muvaqqat prezidenti hukumat tarkibini tasdiqlagan. Qator kadr o'zgarishlarini yasadi. Jeenbekov poytaxt Bishkekda e'lon qilgan favqulodda holat tartibi bekor qilindi. Qirg'izistondagi 4-oktyabrdagi saylov natijalari bekor qilingani sababli parlamentga qayta ovoz berish 20-dekabr kuniga, Qirg'iziston prezidenti saylovi esa keyingi yil 17-yanvarga belgilangan.